Nima degani? Ay, o'zing tabriklaylik. Akmaltoy, tug'ilgan kuning muborak. Rahmat. Iloyim, boshlagan ishing nihoyasiga yetsin. Ilohim. Ko'nglingda go'zal bo'lsin. Iloyim, sog' salomat bo'lgin. Rossiyaga borib yaxshi ishlab kelib, uyingni qolganini ham tuzat. Ilohim. Jambasti. Amin. Ha, bolalaringni baxtiga, xotiningni baxtiga boshing omon bo'lsin. Ilohim. Iloyim, yaxshi yashanglar, baxtli bo'linglar, taxtli bo'linglar. Odamlar orzu qiladigan, shu ma'lumani o'g'liydi deydigan farzand bo'linglar. Iloyim. Amin. Iloyim, hammamiz mana shu ro'zai Ramazon kunlarida hammamiz sog' salomat bo'laylik, sani ham umring uzun bo'lsin. Alloh ish qilib rizqingni, umringni ziyod qilib bersin. Amin. Alloh. Allohu akbar. Dadajonisi, tanijoningiz sog' bo'lsin, baxtimizga omon bo'ling. 100 yoshlarda ham mana shunday tortlarni kesib o'tiring. Nasib ro'za aylasin Allohim. Shoira, shoira chota jim dedi. Gapiring, gapiring. Ya. Maryam, Maryam. Yo'q, hamma qo'yib yuboradi. Ey, Muslim. Qani, qaysi biring tabriklaysan dadangni? Qani, dadam tabriklaydi, siz. Jambas qilsin. Muslim tabriklayman degan aholi. Tamam. Dada, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ayt, Maryam, tabriklayman degan. Imron zo'r biladi, qani, ha. Imran. Qani, bir. Esingdan. Yo, turib gap, ichida gapiraylik. Ajayni 50 yoshida. Nima? Nima keladi? Asad edi kichkina. Tabriklayman. Tabriklayman. Baqirib aytinglar, uchalaring, 1 2 3 tabriklaymiz degan. Biz. Baravar. Dada. Ura, yashasin. Endi kesing tortingizni. Qop-qora. Qora bolam o'zi bilasiz. Sen ani oqni oldi, yomon qora bo'lib qoladi. Ha, sen aytamanda, uni oldi o'tirma bu kishi. Ana. Laganlarga.